Yonyapti mana. Qudratullo, charchamayapsanmi? Ah! Keyingi yilga uloq olganlar. İyi, bu bolani olmasak bo'lmaydi, bu bolani. Nihoyatda kerakli odamlar. Televizorga chiqasizlar hozir. Mirovoy trend bo'ladi hozir. Do'm ko'prik. So'ri keldi mana. Barakalla. So'ri tushiraylik. Nuriddin so'rini. So'rini tushirish qo'yli. O, qaqa. Bo'ldi, kelyapti. Bo'ldi, chekaraqa. O, nima ham kelyapti? Motoblok. Haydor. Ochili. Ochili. Svet yonadimi, yonmaydimi? Ana, o'ta chiroyli. Tayyor, xudo xolasa. Darshini ham soat 1da. Qani? Omborchi kim? Muxtor akammi? Bo'ldi mana. Hamma yo'g'imiz yetarli, xudo xolasa. Qudratullo, salomat, yaxshimisiz? Mon yeb ko'ringchi, pishganmi? Qani yeb ko'ringchi, ha, pishganmi, pishmaganmi? Qani? Xudo xolasa, qani javobi? Nondan. Ana, xudo xolasa. Darvish onamizga baraka kirib xizmatga yoshlar keldi, ko'paydi. Alloh nasib qilsa, bugun sog' salomat, yog'in chachinsiz o'tkazib olaylik, a? Xudo xolasa, Ikrom aka. Nima demadingiz? Suvimizni qadriga yetsin. Qo'yasizlarmi? Mana shu yerga qo'yasizlarmi? Bugun ko'prik suvga katta o'g'illar. Joyimiz tayyor. Hamma o'zini spets texnikalar bilan xizmatda. Muratullo non tashiyapti. Charchamang. To'rachoy mahalla guzarimiz. Xudo xolasa. Mana. Hamma mana, mana yeri zo'r bo'lardi. Mana yeri. Asal joyi chiqdi mana shu yer. O'g'il Sardorxon. Qaynayaptimi? Qaynashga kelib qoldi, xudo xolasa. Mahallamizning aktivlari. Mahalla aktivlari. Mahalla aktivlari. Bugun mana aka bir ikki og'iz gapirib qo'yasizmi? Nechiga? Soat nechiga? Soat 5ga. Ha. Namozdan chiqishga kelaveradi. 29-mart. Mana dehqonchiliklarga, boshqaga qishlog'imizga ehson qilyapti. Xudo xolasa. Qo'sh osh bu. Bo'ldi. Kelib yeb ketish mumkin. Xo'p, bemalol. Xudo xolasa hamma xizmatda. Bo'ldi, bo'ldi, bitta borib turar. Bo'ldi, zo'r. Ketdi. Ketdi. Hop. Ketdi. Nima? Olib kelar. Go'sht yo'qmi buni? Salom.